Assalomu alaykum. Kunning eng muhim va eng sara sport xabarlari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab, Eldor Shomurodov va Ikrom Aliboyev Toshkentda. IBF bokschilarimiz qanday o'rinda? Reytingda kimlar yetakchi? Eldor Shomurodov tanlash kerak bo'lsa, MU'ga o'tmasdan Bundesligaga borardi. Xabib Nurmagomedov O'zbekistonda akademiya ochadi. Vadim Abramov terma jamoaga Bunyodkorning yana bir vakilini jalb etdi. Rost ekan, Shomurodovning 10-chi goli sochini saqlab qolgani tasdiqlandi. Milliy terma jamoani tark etgan ikki futbolchi Olimpiya terma jamoasiga qo'shildi. Yevro 2020 saralashidagi har bir g'alaba uchun Rossiya termasi a'zolariga qancha to'lanishi ma'lum bo'ldi. E'tiboringizga O'zbekiston milliy terma jamoasining 7-oktyabrdagi mashg'ulotlar jarayonini havola qilamiz. Eldor Shomurodov va Ikrom Aliboyev Toshkentda. Terma jamoamiz legionerlari Eldor Shomurodov va Ikrom Aliboyev yurtimizga yetib kelishdi. Rossiya va Janubiy Koreya klublarida to'p tepadigan futbolchilarimiz klublari safidagi o'yinni yakunlab yurtimizga qaytishdi. Kecha poytaxtimizga yetib kelgan futbolchilarimiz ayni paytda tiklanish jarayonini o'tkazishmoqda. Har ikki futbolchi ham bugun terma jamoa safida mashg'ulotlarni boshlaydi. Eslatib o'tamiz, Eldor Shomurodov Rostov safida CSKA qarshi o'yin o'tkazib, gol muallifiga ham aylandi. Aliboyev esa Seul safida Suvonga qarshi o'yinda 90 daqiqa harakat qilgandi va yakunda seulliklar 2-1 hisobida g'alaba qozonishgan. IBF bokschilarimiz qanday o'rinda? Reytingda kimlar yetakchi? Xalqaro boks federatsiyasi IBF bokschilarning sentyabr oyi uchun yangi reytingini e'lon qildi. Unga ko'ra o'zbekistonlik charm qo'lqop ustalari avvalgi oydagi o'rinlarida qolishgan. Yarim o'rta vazn toifasidagi -66 167 kg. Hamyurtimiz Qudratulla Abduqahhorov avvalgi oydagi kabi birinchi o'rinni saqlab qolgan. Birinchi yarim o'rta vazn toifasida -60.150 kg. Shohjahon Ergashev 6-chi, Shahram G'iyosov esa avvalgi oy kabi 15-chi pog'onadan joy olgan. Eldor Shomurodov tanlash kerak bo'lsa, MU'ga o'tmasdan Bundesligaga borardi. O'zbekiston terma jamoasi va Rostov klubi hujumchisi Eldor Shomurodovga Bundesliga klublaridan takliflari bo'layotgani haqida manbalarimiz xabar bermoqda. O'zbekiston terma jamoasi ixtiyoriga kecha kelib qo'shilgan Eldor Shomurodov saytimizga intervyu berdi va bir qator savollarga javob izlashga urinib ko'rdik. Xususan Rostov hujumchisi Eldor Shomurodov unga bo'layotgan qiziqish va takliflar haqidagi savolga ham javob berdi. Ochig'i Germaniyaning Bundesliga jamoasidan qiziqish bo'layotganini eshitdim. Aynan qaysi klub ekanligini bilmayman. Ayni paytda barcha diqqat e'tibori faqat va faqat Rostovga qaratilgan. Chempionat yakuniga qadar boshqa taklif yoki qiziqishlarga chalg'imoqchi emasman. Shalki yoki Manchester United, to'g'risi tanlash kerak bo'lsa, Manchester Unitedga o'tmasdan Bundesligaga borardim. Chunki hali o'zimni katta jamoa darajasiga chiqdim deya ayta olmayman. Bunday jamoalarga tayyor holatda o'tish lozim. Yuqori saviyaga chiqish uchun vaqt talab etiladi. Manchester United ham yaxshi, lekin Bundesligada o'ynashni afzal ko'rardim, deydi Shomurodov. Xabib Nurmagomedov O'zbekistonda akademiya ochadi. Rossiyalik UFC chempioni Xabib Nurmagomedov O'zbekistonda akademiya ochishni rejalashtirmoqda. Bu haqda sportchi Synergy Global Forum shog'ida o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lum qildi. O'zbekistonda MMA'ni rivojlantirish uchun barcha ishni qilamiz. U yerda akademiya ochiladi. O'zbekistonda do'stlarimiz va muxlislarimiz ko'p, deydi Xabib. Shuningdek, anjuman davomida O'zbekistonda MMA turniri tashkil etilishi haqida ham aytib o'tdi. Vadim Abramov terma jamoaga Bunyodkorning yana bir vakilini jalb etdi. O'zbekiston terma jamoasining kechagi mashg'ulotida yangi futbolchi shug'ullanmoqda. Kecha terma jamoa lagerini 4 nafar futbolchi tark etgani haqida xabar bergandik. Abramov terma jamoa ixtiyorida bo'lib turgan Odil Hamrobekov, Oston O'runov, Dilshod Ahmadaliyev va Jasur Yaxshiboyevni yakuniy ro'yxatga kiritmagandi. Kecha mashg'ulotlarni JR stadionida o'tkazgan milliy terma jamoa tarkibida Bunyodkor qanot himoyachisi Sanjar Qodirqulov paydo bo'lgan. Qodirqulov kecha jamoani tark etgan qanot himoyachisi Ahmadaliyev o'rnini to'ldirdi. Shu tariqa milliy jamoamiz 25 nafar futbolchi bilan to'liq tarkibda Yaman va Singapurga qarshi o'yinlarga tayyorgarlikni davom ettiradi.
Rost ekan, Shomurodovning 10-chi goli sochini saqlab qolgani tasdiqlandi. Rostov hujumchisi Eldor Shomurodov CSKA urgan goli uni O'zbekiston terma jamoasi ixtiyoriga kal bo'lmasdan kelishini ta'minlaganini tasdiqladi. Kecha O'zbekiston terma jamoasi ixtiyoriga yetib kelgan Rostov hujumchisi Eldor Shomurodov CSKA darvozasiga kiritgan goli Karpin Bayramyan va Eldor o'rtasidagi garovda yutuqni ta'minlaganini aytdi. Agarda kecha men va Bayramyan gol urmaganida unda ikkalamiz sochimizni oldirishimizga to'g'ri kelardi. Chunki o'tgan gal FIFA kunlardan keyin klub ixtiyoriga qaytganimizda bosh murabbiy Karpin men va Bayramyan bilan garov boyladik. Ya'ni keyingi tanaffusga qadar men 3ta, Bayramyan esa 2ta gol urishi belgilangandi. Agarda bu vazifani uddalay olmaganimizda unda ikkalamiz ham sochimizdan voz kechishimizga to'g'ri kelardi. CSKA bilan o'yinda esa biz vazifani uddaladik. Aks holda bugun terma jamoa ixtiyoriga boshqacha imijda tashrif buyurardim. Kuladi Eldor. Endi esa e'tiborimni terma jamoaga qarataman deya vaziyatga oydinlik kiritdi Eldor Shomurodov. Milliy terma jamoani tark etgan ikki futbolchi Olimpiya terma jamoasiga qo'shildi. O'zbekiston terma jamoasi Jahon chempionati 2022 saralash uchrashuvlariga tayyorgarlikni davom ettirmoqda. Oldinroq Vadim Abramov, Yaxshiboyev, O'runov, Ahmadaliyev va Hamrobekovlarning xizmatlaridan foydalanmasligi haqida xabar bergandik. Milliy terma jamoa safini tark etgan ikki futbolchi Olimpiya terma jamoasi lageriga qo'shildi. 5 kun davomida milliy terma jamoa bilan shug'ullangan Oston O'runov va Jasur Yaxshiboyev endi Olimpiya terma jamoasi safida mashg'ulot o'tkazadi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi 11 va 14 oktyabr kunlari Janubiy Koreya Olimpiya termasiga qarshi safarda o'rtoqlik o'yinlarini o'tkazadi. Yevro 2020 saralashidagi har bir g'alaba uchun Rossiya termasi a'zolariga qancha to'lanishi ma'lum bo'ldi. MetaRatings Rossiya terma jamoasi futbolchilari va murabbiylar shtabi Yevro 2020 saralashidan o'rin olgan uchrashuvlardagi g'alaba uchun mamlakat futbol federatsiyasi ularga qancha mablag' berishini ma'lum qildi. Unga ko'ra, muvaffaqiyat uchun bosh jamoa o'yinchilarining har biriga 10 ming yevro, murabbiylarga esa 15 ming yevrodan mukofot pullari taqdim etiladi. Eslatib o'tamiz, Stanislav Cherchesov boshqaruvidagi terma jamoa 10 oktyabr kuni Shotlandiya bilan 13 oktyabrda esa Kiprga qarshi bahs olib boradi. Rossiyaliklar hozirda A guruhida 15 ochko bilan 2-chi o'rinda borishmoqda. E'tiboringizga O'zbekiston milliy terma jamoasining 7 oktyabrdagi mashg'ulotlari jarayonini havola qilamiz. Bizda hozircha shu qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling, kanalimizni kuzatishda davom eting.